Nihoyat YouTube'da hali hiç kim kılmagan GIF konkursumuzu boşladık dostlar. Birinci örünge smart avtomobili. Öyleyman ki otobek kafa bölmeydi. Bu bana soğuğa kıludu. Bana özümünü kaysdır patpişikimle soğuğa kısam. Bu spravedliği böyledi böyleyman. İkinci örünge körüp durupsula. Kiçkintoy, вообще мощный звер самокат. Üçüncü örünge ise Samsung Galaxy S8 telefonu. Do'stlar, bularni yutib olish uchun hech qanaqa pul tashlamaslik kerak yoki hech qanaqa nima desam bo'ladi, rozigrish emas bu. Bu haqiqiy, настоящий bepul rozigrish. Bu yutuqlarni yutib olish uchun do'stlar nima qilish kerak? Shunchaki mana meni YouTube kanalimga kirasizlar. YouTube kanalini mana tepasida mana o'tkazamiz. Kanali degan tugmacha bu. Kanal tugmachani bosasizlar, bu yerda do'stlar 50 ta kanal bu. 50 ta kanalga do'stlar kirib har bir roviga mana shunday podpiska tugmasini bosib chiqasizlar. Har bittasiga podpiska. Bular do'stlar, Ustrend onlayn maktabining o'quvchilari obuna bo'lganlardan keyin har bitta kanalga, eng oxirgi videosiga kirasizlarda, kommentariyasiga "Xachu smart" deb kommentariya qoldirasizlar. O'sha kommentariyalardan biz g'oliblarni aniqlaymiz. Demak, GIF konkursimiz boshlandi. YouTube'da hali hech kim munaqasini qilmagan. Hammaga omad. Mashinani ko'ryapsizlar. Mashin lekin вообще bomba. Ola sayla içiden görüyle. Kan buyurun sanki. Kettingmi? Kettik. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Demsam bu faqat kuladi. Tip tomoshabinlar. Ketdi. Normal edi. Salom bolladi. Pakar toshi. Bu ko'rgan odam bayroq olmasham. Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Bugun kanalda o'zgacha video, ko'proq yumorga urg'u bermoqchimiz. Intervyu emas, hech qanaqa nima emas. Rus tilida aytganda zashkvarniy istoriya. То есть bizni mana hozir blogerlarimiz. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Assalomu alaykum. Rahmat mana shuna shouda ishtirok etayotganingizlardan. Rahmat. Nima hammalar achkidasizlar, qimpakingiz. Шоуды основной маузусы, маносы зашкварная история. Бір хайоптызды бүгін оқияды, шо ұйолып, хоз, ешкім айта олмаган, хоз мана айны вақты, бу айтады ку терапия да. Хам ана олдыга таң олып, шақыган айбиларды гапыр береш, бар бошқача. Енді қанай чықшу үчін, бірінші ма өзім бошламақчы ма? Xullas, adashmasam 8-chi sinfda yoki 7-chi sinfda o'qirdik Andijonda. O'sha yerda naqa avval vaqtida knopka bo'lardi-ku, prosta dumaloq o'rtasi bilan. O'sha knopkadan ikkita o'zimizni ingliz tili ma'lumimizni ko'rib turgandir balki, qo'yganmizni nimasiga, sirenasiga. Keyin dars boshlangan, kelib o'tirgan, hech nima bo'lmagandi. Hamma hayron, hech nima bo'lmadi. Keyin ertasi kuni man mix olib kelganman. Bilsanglar mana bu mana mana bu ham gubka-ku mana. Tagidan mixni qo'qib mana shu gubkagacha keltirib qo'yganman-da. Keyin hamma bilardi buni endi chunki stolni chappa qilib qo'qib nima qilgandi. Keyin shu ingliz tili o'qituvchimiz kirgani o'tirganda, короче. O'tirib birdan baqirib kim qildi? Hamma biladi.
هیچ کی میدونه ها هیچ کسی هم ساخته شونه که همه دو اپلاس کم خلده دیده خلاص اپامز یغلگن یغلب چکت کن این که این بیت ما اوچون بطون سنف جاو برگن بو نرسگه لیکن هیچ کی من ساخته مگه شون ارسا منگه حوزه اویوت ده من شونه ایسلاسم وپشه اپا اگر کرپتورگن بسایز uzr men juda uyatli manga bu voqea shunaqa voqea men shunaqa bo'lgan voqealardan maktab davrida farqi yo'q yo bir o'qishda yo oilada shunaqa voqealardan agar kimdir bilsa shu aytib bersanglar qiziq bo'lardi sizda bo'lganmi Iskandar Iskandar men hayotim har kun zakovat har kun kulguli bilan aytib kimdir nima bo'lgan stress pak pak shaq shaq endi miq piq qilmaymiz boshqa narsalar o'qituvchimi institut bo'lganda o'qituvchim maqbazi boshqa narsa qo'ygandik nu bu narsadan uyalmayman если ko'radigan bo'lsangiz hadi tushunmaydi mani zaybis nimaga tushunmaydi chunki ana ruska bilan ha rus maktabda o'qiganmiz universitetda qanday bo'lgan типа сиушеп алдагандым ёқ қолды энди деп. Вот шундай. Я бу ялышма зашкварная история. Зашкварная. Бир кун, короче, ну, отношения даман бир қиз билан. Ну, стрёмно бўганди. Короче, кафеда ўтирамиз. Мен нимадирдан спор кетти, короче, ҳозир деди, Google-га кирамиз дедик-да. Мен qizim yurni dugonalarni telefonga qarayapsida zaskvarni shunday bo'lgandiki shunday iPhone edi u paytda ham iPhone'dan shunday kirsangiz zakladkalar turadiku ha shunday kirsam porno chatiribdida kimda hamma qizlar qarab turibdi reysi tiq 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 qilyapman bilaga nima deydi все равно с полицией qilib qoldim вот это зашкварная ситуация была а так порно ko'rib turaman ну misol uchun hammani тем более qizlari dugonani oldida qiz bola uchun немножко стрёмно edi hozir ham mana qizarib ketdim o'sha uchun зашкварная история edi да bu mani istoriyam edi sizda nima bo'lgan вообще bahodir bir gapirsin meni mikrofon qani men menda основной bitta juda chiroyli bir chiroyli emas juda bir men kutmagan bitta voqea bo'lgan mana shu YouTube ga kirib kelganimda bir insonni topganman birinchi muhabbatimni topganman yo maktabdagi muhabbat endi u sevgi muhabbat emas birinchi muhabbat endi o'sha 9 sinfdan u qizi xabari bormi dahi xabari bor edi ha vis maktab bilardi biz sevishardik hamma bilardi romantika qilardik farhod va shirin maktabda farhod va shirin bo'lar как положено o'sha o'sha vaqtida endi to'g'risi bitta o'pganman bitta endi o'pisham u paytlar unaqa bo'lmasdi o'pisham juda katta edi bu endi necha yil oldin 22 yil oldin 22 yil oldin endi 97-98 hozir nechaga kirdingiz hozir bir kam 40 ga kirdim 39 endi 20 yo'q stat 24 yil oldin ekan 24 yil berdimiz Iskandar обратный отчет уже ketyapti-da endi qarang yana bitta narsani qarang endi qarang o'sha vaqtida biz sevishganmiz haqiqatdan ham hamma bitta sinfdoshim 9 sinfni bitirgandan keyin uylangan shunaqa erta uylangan 9 bitirgandan keyin o'g'il bola endi uylanganda o'shani to'yiga borganimizda o'sha to'yiga borib uni men to'yda birga o'ynadik boshqa qildik uyga qaytib ketayotganda hamma bitta bitta qizni kuzatib qo'yardi ha orqasidan yurib endi bizga endi shu endi baribir nimada kuzatib qo'ygani borganimda orqamdan ikkita sinfdoshim meni kuzatib kelayotgan bo'lgan uyini eshigini oldigacha olib borganimda ular keldi bo'ldi ushladik ikkalangni ushladik endi o'pasan bir biringni deb turib majburlab shunda bitta o'pganmizda o'shanda bitta o'pganman shuni ismini Guli deyman ismi sal uzunroq Guli o'shandan keyin o'sha bo'lsa o'sha hali haligacha menda xayolimda o'sha chiqmaydi o'shani hamma narsa esdan chiqadi o'sha narsa esimdan chiqmaydi endi qarang oradan shuncha vaqt o'tdi mana YouTube'da xudoga shukur shuncha ozmi ko'pmi ko'pchilik taniydi meni o'sha inson uchta bolasi bilan ajrashib уже manga yozyapti
Yozi yaptı, seni YouTube'dan topgan ku meni. Men YouTube'ga kirmaganimda balki topmasdim. Men uni qidirganman qancha vaqt. Uni men 10 yil qidirganman. U yerga tegib ketgan ku. Men institutga kirib ketdim. Yo, boshqa shaharga u tegib ketgan. Men uylandim, unga uylanishim kerak edi, uylanmaganman. Nimadir sabab bilmayman, nimaga uylanmaganman. U ham oliy ma'lumot institutlardan chiqarib olardim o'sha paytlar. Institutdan chiqarib olib gaplashib, rosa sev institut o'qiganda ham sevgi muhabbat bo'lgan. Keyin uzilib ketdi 20 yil oradan. Uzilib ketdik вообще. Bilmayman uni men. Mana endi YouTube'dan, mana men nomerim, Telegram sivkalarim bor. Yozyapti, men tanidingizmi men dedi. Men tanimadim, kimsiz deyapman. Ovozli yozyapti, tanimayapman. Rasm jo'natyapti, tanimayapman dajib. Shu darajada o'zgarib ketib qolganda endi 3 ta farzandli bo'lganiga. Endi bir katta opa yozyapti da menga. Endi murojaat deb o'ylabman-da. Ko'ngli yosh, yosh 40 ga bo'lganligi ko'ngli yosh. Keyin men shuman dedi, shit miyaga urdi-ku. Voh, bular endi kaseta orqaga qaytyapti, 24 yil orqaga qaytyapti-da. Shunaqangi nimalar, maktabda nima qilganlarimiz, boshqasi. Yer qimirlayaptim. Ha, geografiya darsida bitta qiziqarli voqea bo'lgandi. Yer qimirlashi shunday bo'ladi deganda bittasi bunday qilib yer qimirlayaptimi deganda. Yer qimirlaydim. Ha, qibirdaydi, yer qibirdaydi, qibirdaydi bo'lganda. O'shanda o'sha voqealar esimga tushyapti-da. Endi eslatdi o'sha menga. Yozda eslatdi. Endi men hozir oilaliman, hozir endi o'tib, endi o'sha vaqt havas bo'lgan. Hol-ahvol so'radim, boshqa qildim. Yaxshi, hozir normal, hammasi joyida. Unga men dalda berdim, naborot. Hozir shu qiz mana sizni ko'rib turgan bo'lsa, qanday olasiz? Meni ko'rib turgan bo'lsa, men uni birinchi muhabbatim, baribir birinchi muhabbat inson yuragida qolib ketadi. Hozirgacha yaxshi. Hozirgacha yaxshi ko'raman shu. Endi hozir meni oilam ko'rayotgan bo'lsa, unaqa o'ylamasin. Yo, oilamda. Bilga bo'ladi kecha. Bu videoda yangi ko'radiganlar bo'lsa, to'g'ri salga chekib. Yo, endi o'sha payt havas bo'lgan, sevgi muhabbat emas, endi 20 yil oldingi, baribir o'shani topdim men. Sami Glavni o'sha bilan bir armonda o'tib ketmadim. O'sha bilan bir gaplashdim, o'shani esladik o'sha voqealar. O'zini ko'rganim yo'q. Nozibetda men O'zbekistondaku. Ajrashdi dedingizmi, adashmasam? U ajrashgan ekan. Ushta bola bilan ajrashgan ekan. Siz dedim mazmat. Yo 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 yo. Endi kemas. Siz dedim birinchi ovoz. Ozodlikdan chiqib o'tiribman. Yo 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 yo. Yo, naborot dalda berdim. Hayot oldinda hali hali baxtini topishga imkon bor. Yer boksyor akam. Yo, tipa shunaqa. Boshqacha boksyor akam. Kickboksyor ekanda. Baribir ham u inson yaxshi inson. Baribir meni qalbimdan joy egallaganda o'sha. O'sha baribir birinchi. Bu endi sizga hozir uyatlikda. Uyatlikda. Men u insonga va'da berganmanda. U ayolga men uylanaman senga deganman, o'pganman, qo'ldan ushlaganman. U meni kutgan. Yo, sa yo, yaqin yo, u paytlar, 97-96-yillar endi o'zi o'ylang, unaqa narsalar juda bir nima voqea bo'lar, bitta o'pish ham katta gap edi. Kim o'zi? O'zi zamonaviy kasbda patrul. Hozir endi yaqinda chiqdi-ku. Ya u payt ham patrullar bo'lgan, prosta besh kamera ketmon bilan urgan. Men o'shanda uzr so'rayman, meni ko'rib turayotgan bo'lsa, Guliga aytmoqchiman, uzr so'rayman, va'da berdim, to'g'ri qo'lingdan ushadim, o'pdim, boshqa qildim, lekin uylanmadim. Boshqa qildim degan gapni ichida. Uzr, lekin hali lekin uzr so'rayman, kechirim so'rayman, to'g'risi. Shuning uchun sizga uyat. Shu menga uyatli. Bu ko'rsatuvimizni aynan nimasi ham shunaqada, bu terapiya, ну, xalqda oldida shu o'zingizni avvalgi qilgan ishingiz uyatlik, masalan kimdir uydan pul o'g'irlagandir, buncha uyatdir balkida, shu narsani aytib, o'zgina yengil tortasiz. Mana shu yangi bir otaviyaga qaysi narsa? Gapiring, gapiring. Ya siz o'g'irlaga aytsa, o'g'liq to'g'risansa hayotimda o'g'liq qilmaganman aka. Mana bitta. Действительно, xatoki pul ham o'g'irlamaganman-da. Yo, ish xona nima shira montajda dijena qilgansiz-ku baribir. Endi ishlaganman.
Tojikistonga bo'lmaganda, shunarsa. Pulchom bega. Biz farqi yo'q, qayerda bo'lgan, qachon bo'lgan, sami qilamiz shu hozir shu ta olishingiz kerakda, shu qilgan ishingizni i nima sami ki hozir imkoniyat bor, kechirim so'rashga shu odamlarda. Ursa bo'lganda, ursa seni ko'rmaydi. Kechirim so'rasa nima istoy? Ursa kechirim so'rab o'tirsak bo'laydi. Ursalar bo'lgan ular. Chiqishlar. Shunday joyga kelganki, ota-onamiz ham xafa qilib qo'ygan paytlarimiz bo'lgan. Baqirgan, urushgan, biz ham baqirganmiz, gap qaytarganmiz. O'g'larimiz qolmay ketdi, tuxum o'g'irlar o'rib. Nima, chillasi kelgan dedim. Tuxum bermaydi-ku, to'g'ri, nima qaysi payt bo'ladi? Yo'q, yana bitta narsa. Kistati, qo'shnimizda ham tog'larim tuxumini o'g'irlaganmi? Qo'shnimizda ham kriminal bo'lgan kansa yo'qsiz. 20 ta qo'shnimizda 20 ta tovuq bor edi. Tovuqlargacha sen bilardim, nechta tovuq bor, qaysi qayerda tug'adi. Somoxonaning ikkita burchagida joy bor edi tug'adigan. Uni ham bilardim tochkasini. Chap tomondagi qo'shninikini tualetning tepasida g'ozapoyasi bor edi. G'ozapoyani narigi ugul bilan bu uguliga tug'ardi. Uni ham bilardim tochkasini. Qaysi tovuq nechta bu kichkina tuxum tug'adi, bu katta tuxum razmerigacha daji. Ekspert ekan. Yo'q, hali suvchayna tuxum qo'yadigan joylarni topganmiz. Topganmiz, qidirganmiz. Yig'adi, yo'q, endi o'ynash. Maqsad shu, endi o'ynash. Legalni tuxum qo'yadi. Kichkina tuxumni xo'rozi kiraydi. Shu haqiqatami yo'qmi? Yo'q. Men lekin ko'rganman. Kichkina tuxum, kichkina bo'ladi. Xo'roz tug'adi dedi. Shu rostmi yo'qmi? Yo'q, endi olgan. Musichan tuxumi mana shunaqa. Ay, yo'q. Kichkina va tovuqxonadan topasiz. Ha, u kichkina, munchigina bo'lmaydi, endi munaroq bo'ladi-da. Yo, brak tuxum bo'ladi. Uning ichi sarg'i ham bo'lmaydi. Yo'q, u olib kelib qo'yilgan, u bo'lmaydi, xo'roz tug'maydi-ku. Musichani tuxumini haliga sindirsa o'l bo'ladimi? Yo, yo, yetishni o'ldirsa kuyib ketadi. Ululini Keyin ragatka bilan bir opani yomon urganman. To'yda bor. To'yda ikki xil ragatka bo'lardi. Lapshali ragatka bo'lardi, kesimli ragatka bo'lardi. Simli ragatkaga kichkina mana bunaqangi simdan qilib, rezina, ishtonimiz rezinasini olardik, yulib, keyin mana bunaqangi o'q yasardik. Simdan. O'z simdan o'q yasardik-da to'yda turib shu davran ichiga o'tardim, kimga tegsa tegdi deb talpan ichiga o'tardim-da. Shunday qilib qoldi bir ayol man shu yerga tekkan ekan-da, o'zi ham mana endi o'yib ketganda, qonat tashaganda shu darajada. Kim qildi, kim qildi, men qochib bildirib qo'yganman-da o'zi. Neri ko'rmadim bo'lmasa, men qochdim-da, akasi quvib yetib olib turib shu yerda Ikkala, ikkinchi ragatka lapshalik ragatka bo'lardi. Endi bitta narsa, ha, lapshalik, u lapshani bizda firma bo'lardi, shunaqangi qishloqda mol firma bo'lardi. Mol firmada lapsha nima qiladi? O'sha lapsha qidirib borganmiz. WhatsAppning kameri qolmadi kameralar endi. U kamera yaxshi otmaydi. Eng zo'r to'pchik edi. To'pdik edi. To'pdik ham hali sariq lulalar ana shu, ana shu. Ha, yana cho'pchik bir xillari bor edi, ha. O'sha firmaga mol, katta qoramollar, shu 40 ta 50 ta davlat firmasi bor-ku. O'sha qalapsha qidirgani borgan. O'shda topganmiz lapsha, bilmayman. Ragatkaga lapsha uchun. Keyin men chumchuq uraman deb musichani o'ldirib qo'yganman. Qiynalgan. Ana endi o'sha yerda aytgan menga bo'ldi, gunohiga qolding deb turib, o'sha yerda tamom. Uchta o'ylab yotganman, bir musichani o'ldirganman, toshni urib. Mana shu yerda bir musichani o'ldirganman deganingizga gap esim kelib ketdi. Korochi, vaqtiga biz kuchuk ekanmiz. Ha, o'y ichiga keldi aytganda. Ha, bu deb bo'lgan u. Bu jumaga yotdi. Aytib qo'ydim. Qo'shnikini qarasa. Qo'shni, uni qanday so'ydilar? Mannonim Firdas, kuchugi nima yeganmi? Bitta emas, Furqat, Faxi, shu bolalar bilan hammamiz qo'shilib. Ya, lekin so'ygan Furqat. Furqat so'yuvdi. Kulaylaydi, pulingni bilaydi.
Qidirganda kuchugini keyin bari ketdi. Nima qildilar? Kallapallalar. O'tirardik bir-birimizga u deb qo'yamiz, kuchugayamizga. O'tirib bir-birimizga u deb. Ya men uyotli shu hayotimda bir marta ekanman, lekin unchalik yoqmagan. Biz ham nima uchun bir vaqtiga shunday bo'lib ketuvdi, shu kasal bo'lasizlar. Karslar bir avjiga chiqish kerak. Karslar avjiga chiqdi. Avjiga chiqib kasallik shuncha kuchiga ish kerak ekan. Biz ham shu narsalarni eshitib, xalq ovozidan borib qo'shinni kuchugini yiqitganmiz, qarochi. Britaniyalik olimlar aytishi bo'yicha koronavirusdan to'lki kuchuk qazib boshlaydi. Bu kasallik yo'q. Qattasar ekan. Kim yegan yana kuchuk? Men yeganman. Yeganmisan? Men yeganman. Toshlar chinnursin. Men yeganman. Men yeganman. Yo, endi bo'lgan, bo'lganlar. Hozir bu terapiya-ku, biz ochiq-oydin gapiryapmiz. Suvlik dedi-ku, suv yer taydan qilib suv quyimdan chiqarib olib yeyin. Yumron qozi. Ha, yumron qozi. Qaysidan yegan? Yumron qozi qayerdan topdi? Kim kaftar yegan? Men yeganman. Kaftar. Kaftar yeganmiz. Bizda ham 4 etajli dom bo'lardi. O'sha yerga chiqardik. Ikkita nimasi bor edi-da, nu balandda ikkita bu yoqqa chiqib ketadigan bu yoq. O'sha yerdan kirishardi kechasi. U kechasi kaftarlar ko'rmaydi-ku. Ha. Biz unaqa uzun tayoq, keyin kardon nima qilardik-da, ikkisi chiqardi, yopadim o'shani, qarochi. Nima bilan? Keyin qo'lganimiz yugurib-yugurib ushlardik. Ushlab daktichidan ushlardik. Ha, kallasini uzib birdaniga tiqirardik. Birdan ushlagandan kallasi uzildi. Kallasini uzib, kallasi bechora. Men u yerimni ko'p o'zi ko'rib turgan bizni obunachilarimiz ham bu ishlarni qilgan. Endi bu hammasi yoshlikda bo'lgan. Hozir biz uchun bu narsalar uyot bo'lgan uchun aytyapti. Absolyutno bu aytilgan gaplarni qaytarmanglar. Tuxum-puxum o'g'irlab. Ayniqsa butilka o'g'irlab. Ha, o'g'irlab. Otabekda cho'tib glatka o'tganmi menda hayotda. Hoja keldi. Как бы ты ж тебе сказал, я же. Вот она была утром уехала. Hadi tavlin. Tavlin. Kimdir urib, kimdir hozir kechirim so'ramoqchimisiz? Urganmisiz kim? Solish qanday bo'lgan sizlarda? Maktabda solish. Pastdan bo'lgan. Bu voqea pastdan uraldi. Solishda qanday? Bunda turarmidingiz stolkaga? Bari bir oshna bo'lib olib turardi. Aytadiki, bunaqa urush yo'q, tepchi yo'q pastga. Solish bo'lardi. Ha, yo'qda qarish bor ekan, urushmayman. Ikki xil bo'lardi. Birinchi solish bo'lardi, olish bo'lardi. Men sinfimda solish bo'yicha birinchi edim, olish bo'yicha ikkinchi edim. Olishdan, solishdan qo'rqmayman, olishdan qo'rqaman derdim. Olishda kim edi birinchi? Olishda bir semiz bola bordi, urib otardi. Olishmas, urib otardi. Shu yerda bir voqea esim keldi. Xullas, biz men Surxondaryoda Bashvik degan, 9 ta maktabda o'qiganman. Shu o'sha maktablardan bittasi Bashvikda o'qiganman, 1 yil bor yo'g'i. Yana o'sha yerdan haydab o'rganish sababini o'zi aytmoqchiman. Xullas, Mahliyo degan sinfdoshim bo'lardi. Mahliyo sochi jingalak i boshqachada, kaktumlay jingalak i uzun edi. Chiroyli qiz edi. Shanbalik bo'ldi. Xullas, men uydan avval chiroyli zajgalkalar bo'lardi. Kimni esida bu? Shu chiroyli zajgalkalarni hazillashib, chunki sochini pastiga shunday prosta yondirganman. Ну, u o'ylamaganmanki, birdaniga unaqa vush bo'ladi. Uni sochi shunaqada, buna men bizdaqa emas, u bunday jingalakroq, boshqacha sochdi. Qaroch yonib ketgan qizlar sumkalar bilan kallasi ko'ryapti-da. Men o'sha payt qochdim uyga. Qochdim, keyin ertasi kun direktor bilan ota-onam chaqirdi. Bordik, o'tiribmiz. Otasi menga qarab gapiryapti-da. Sen bilasanmi dedi, qizim kechasi dedi, uyg'onib ketadi dedi. Yonyapman deb uyg'onib ketadi dedi. Sen nima u meni qizim, men tipa sutka beraman, u yoq, u ko'p gap bo'lganda u yoqda. Hayrat endi ota-onam shu narsani tinchitgani, lekin hozir menga juda ham nima Mahliyo qilganingizdan hozir kechir Mahliyo, men realni xohlamagandim, bilmayman qanday bunday bo'ldi. O'sha sabab bo'lib maktabdan haydaldi. Bizda haydalgansiz o'sha maktabdan keyin. Haydashgan. Keyin qaysi maktab? Men xursand man ham haydashgani uchun. Keyin meni sport shkolaga qo'yishgan. Ha. Sport shkolada ozgina o'qidim, keyin taqdir taqozosi bilan keyin Andijonga. Andijonga ham 4 ta maktab almashtirdim. Sinfdoshlar, hammaga salom. 4 ta maktab Andijonda almashtirdim. Aqlli bundirging bo'lgan-da. Menda qiziq voqea bo'lardi. Qizlarda endi sochini tortish boshqa, u o'sha paytlar ham modadan qolib, yangi fint o'ylab topgandim.
o'sha payt oynacha bo'lardi, dumaloq oynacha, bunda qizil plastmassa atrofi. O'shani oyoqqa sib baylab turib, mana bunaqasiga qilib ko'rardik. Ha. Tagini ko'rardik. Kim kirishdi aqiqa? Stolda mana bunaqa joyga, mana bunaqa turib nos supurgan. Ha, va ochib. Ha, so'ng kirishgasi bo'lardi stolda, deb. Turbada. Mashinani ko'rardim lekin. Shuncha qog'ozlar tiqib qo'yardik ular. Pidarazlar tiqlamadi. Chunki ikkita sinf o'qardi-ku, to's abitgacha, abitdan. Ular starshi klasslar kelib qistajiydi bor-ku. To's topshirish jarayoni bilan navbatchi bo'lardi. U katta sinfdagilar esa endi bizlarga nima deydi? Ular faryada qilib o'ldirib ketish kerak-ku. Bu otda qilasan deb bilasiz. Siz yoshda. Ha, shunaqa ham bo'lardi. Men hozir mana hammalarga kaltayma urush masalasida aytdi. Ki kommentariyada yozmasa, qala hamma zo'r masalalar. Kaltay yiganim men aytib. Kulgili, to'yda bilmayman hozirgacha kim urgandi, topsam s**manlik. To'yga borganmiz, juramni qarindoshini to'yiga, u payt to'ysa ketdik deb borardi. Men bilmayman nima ko'rdim ani bor-ku. Tomoshada edim, birodi bu shaftollarning shohiga chiqib tomosha qilayotdim. Ko'rdim, men nimadir bo'ldi. Urush birodi bu tugadi. Shuni yana kim pastga tushdik, yana qaydandir urush boshlanib ketdi-da. Mana o'zimcha bilan endi u payt bo'lardi-ku, kelin tomon ku. Yo, u yomon qatib o'tdi. Tasvirni shunday bitta tep qo'yibdi, malaga kimdir ko'rdimi, qorong'i. O'sha ham turdi-da, kelib shunday urdi mana p***a. Nima bo'ldi? Biz bo'ldim. Urdi, tepdi, короче, ariqlanishga yiqilib tushdim. Shilinib yotibman, jog'lar qayishayib, men ishib ketgan. Siz jim turibsiz, nima u birorta bir sizda voqealar bo'lmaganmi? Voqea juda ko'p bo'lgan. Endi nos degan, nos temasi gapirib beraman. Nos degan, nos qilsa gap aytib qolsa. Shu hayotimga hatto ichmaganman, chekmaganman shu yoshgacha-da, hatto buni uydagilar ham biladi, qanday bolalar o'sganmanda. Blogger bo'ldim. Fikrlar ko'payib ketdi. Hozir nos chekyapman, to'g'risini aytaman-da. Lekin uydagilar bilmaydi buni. Hech kim bilmaydi. Men nos chekaman. Hozir bir kuniga mart nos chekyapman, sigaretam ikkita bo'lyapti kuniga. Lekin harakat qilib tayyorga to'laman, inshaalloh. Hozir fikr ko'pligini javrdan, xalas zabita bo'lib qoladi-ku. Fikr ko'p, u video qilishga, buni qilish kerak, uspet qilolmayman. Xalas zabita bo'lguncha nos tayyorlayman, raslab bo'lib, dars fikr ketyapti-da. Shunga uydagilardan uzr so'ramoqchisizmi? Uydagilar aslida bilmaydi, o'zi ko'rib turgan otam, ona ham aka-uka ko'rib turibdi. Hech kim bilmaydi bundan, lekin uzr so'rayman. Nasam deb bu ishni hayotimda qilmaganman. Nega hozir qilyapman? Lekin inshaalloh va'da beramanki, sal o'ziga kelgandan keyin talab. Yo'q, nos tashlash kerak, yo'q blogerlik dedi. Yo'q. Men ichsam chekaman, lekin bu sigaret. A tak deganligi kundish kunlar yo'q. Buni yomon terapiya bo'lyapti. Do'z biz честно признаваться qilyapmiz. Bizni hali hech kim bunaqa ko'rmagan. Masalan, biz hali hech kim bunaqa ko'rmagan. Hozir hamma shokda. Bilgan narsalarni yozib tashlashadi. Kommentariyaga yozganda nima deya olamiz hozir? Uzr. Nima desam, men ishlayapmiz. Nozik joyiga keldik. Eshak masalasi. Bahodir aka ko'zga ko'zga qarab aytdi. Ketdi. Men bilaman, aldayaptimi yo'q. Ko'zimga qarab gapirdi. Nechchi marta? Ha, davom men dash bu gapni yozib yozdim. Buni faqat Otabekka bermanglar.
Ой. Ичмейсин, чикме. Yürüyerek anlarsın. Güzel. Söylemedin geldi. Muhammed hazır albatta. Şuna kadar yeni format kumakçımız. Aynen. Şu ne olsam böyle ötürü başına kulüşe böyle hemen keslerdi. Nastreynelerdi. Ozbüsyem kötü ardık. Maksat bizde şu humor masalasını aynen bloggerler ortası YouTube kop kırıp geliş. Bunu arsanır vojlantırız. Çünkü ucu hama çarçadı. Hama narsadan çarçadı. Vay önde bup gitti önde bup gitti. Silirdi. Boşluklarına hama çarçadı. Çarçadı, imine fakat kulüşü biz icat görmüz ne olsa da silah için hareket kılıyapsılar. Ama şu narsanı bizde kulla kuvvetlasayla borgan sarı yana da kamchiliklarni to'g'irlab, xatolar to'g'irlab, kimda agar qatnashmoqchi bo'lsa shouga taklif qilamiz. Bloggerlarni, TikTokerlarni yoki Bigalife'chilarni farqi yo'q, hamon taklif qilamiz. O'tirib, bu chista terapiya, o'zini hayotini gapirib berish, qayerdadir hech kimga aytmagan voqealar bor, uyot, o'sha narsani o'z kelib, hamon oldi tan olish bu ancha yengil tortasizlar. Men bugun mazah qilman, ancha yengil tortdim. Realni. Mahliyodan kechirim so'radim. Qo'shnimdan kechirim so'radim Firdosdan. Men birinchi muhabbatim yeganim bo'lgan. Sir bo'ldim. Birinchi muhabbat. Total 24 yil dedingizmi? 24 yil deganda. Va nihoyat agar YouTube'ga kirmaganimni topolmasdim. Shundoq ketardim. Armonda o'tib ketardi. Lekin bir marta gaplashishim rosa qidirganman, 10 yil qidirganda. Topolmadim. Qayerga ketgan, qayerga yetib ketgan bilmaysiz-ku ular. Bor akasidan so'ramaysiz-ku bor. Ismini qayerga qo'ydingiz? Ismi nima dedingiz? Guli. Ya, bunaqa. Ya, bunaqa ismi Guli. Bor, bor. Sizlarga ham katta rahmat qatnashganingizlar uchun. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi. Ya, zo'r. Shu fikrlaringizni aytsanglarda, endi bu yangi yo'nalish fikrlaringiz. Zo'r. Vesyola, mazza qilib kullik. Buni ochiqchasi hech qachon suhbat bo'lgan yo'q edi narsam dedi. Ochiqchasi suhbat bo'ldi. Mazza qilib kulimni to'g'risam mazza qildik. Ya, odirroq nima deyolar? Zo'r, gap yo'q. O'zi aslida meni kanalimda meni ko'pincha jiddiy nimada ko'rishadi-da, men jiddiy bo'lib chiqaman. Bunaqangi meni obunachilarim ko'rsa, meni obunachilarim ko'rsa, Bahodir birat aslida hayotda boshqa ekan deb qolyapti-da hozir aslida. O'zi men aslida jiddiy nimada bo'lib chiqaman? Obrazda. Aslida men aziz do'stlar, aslida men veselyi inson. 38 marta aslida dedingiz. Juda ham zo'r ko'rsatuv menga yaqin o'rtada bunaqangi men kulmagan edim to'g'risi. Rahmat, zo'r bo'ldi lekin mazza qildik. Mazza, mazza. Iskandar, nima deyolasiz shou haqida? Yaxshi, vot daj bo'lib lucha esa chekvolib qilganimizdi. Nosi kuchi yetmayapti bo'ldi. Chekvolsa vaqti yomon bo'ladi. Nosdan beringlar. Zarajat qilib chekvolib, Jahongir aka deb. Deb keyin boshlaveramizda. Gavyo. Do'stlar, o'ylayman kishilarga shou yo'qdi, qo'llab-quvvatlanglar, biz sizlar uchun harakat qilyapmiz. Nafaqat o'zimiz nastreynamizni ko'tardik, balki sizlarni ham nastreynaylarni ko'tardik. O'xshash voqealar albatta sizlarda ham bo'lgan. Baribir. Bo'lgan bo'lsa kommentariyada yozinglar. O'zingizlarning qiziq voqealarini kommentariyada yozsanglar, biz yana nimalardir esimizga keladi, shuni o'qib, yana o'sha kelgusi ko'rsatuvlarimizda shularni aytib o'tamiz. Sizlar bilan Rahmon Rustam, Iskandar Makedonskiy, Bahodir Brat va Otabek Alijonovich edi. Xayr. Görüşünce. Eşek s**li. Sen bakıyorlar. Bak bir zapal bu meyve.